Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men suv xo'jaligi va meliorasiya kafedrasi assistenti Nurov Dilmurod Elmurodovich bugun sizlarni kanalizatsiya va oqova suvlarini tozalash fanidan 10-chi ma'ruza. Chorvachilikdan chiqayotgan oqova suvlarini tozalashning asosiy maqsadi va suyuq go'nglarga ishlov berish mavzusi bilan tanishtiraman. Mavzu rejasi 1. Chorvachilikdan chiqadigan oqova suvlarni tozalashning asosiy maqsadi va vazifasi. 2. Suyuq go'nglarga ishlov berishning asosiy usullari. 3. Suyuq go'nglarni zararsizlantirishning asosiy usullari. 4. Chorvachilikdan chiqadigan oqova suvlarni qayta ishlatishning asosiy yo'llari. Mavzuga oid tayanch so'z va iboralar. Foydalanadigan asosiy darsliklar va o'quv qo'llanmalar ro'yxati. Jahon tajribasida suyuq go'nglarga ishlov berish va qayta ishlatishning bir qancha yo'llari mavjud. Bular: go'ngga ishlov berib, sug'orishga ishlatish maqsadida suyuq go'nglarni talabga muvofiq darajada tozalab, havzaga tashlash. Suyuq go'nglarni tozalab, texnik ehtiyoj uchun ishlatish, qayta ishlatish. Go'nglardan oziqqa bo'ladigan moddalarni chiqarib olib, qo'shimcha oziqqa sifatida qayta ishlatish. Suyuq go'nglarni ishlatishdan oldin ularga ishlov berish lozim. Ya'ni qanaqa ishlov beriladi? Bular: aralashtirish, suyuq go'nglarni fraksiyaga bo'lish, qattiq va suyuq fraksiyalarga, demak qattiq va suyuq qismlarga va kompostirlash. Mana bu sxemada mana shu suyuq go'nglarga ishlov berishning asosiy usullari ko'rsatilgan. Bular: aralashtirish, fraksiyaga bo'lish, kompostirlash. Demak mana shu suyuq go'nglarni biz quyuq va suyuq fraksiyalarga ajratib olamiz. Buni biz suniy va tabiiy usulda bajaramiz. Suniy usulda demak mexanik usulda, suniy dinamik bo'luvchi qurilma, sentrifuga. Tabiiy usulda esa tindirgichlar yordamida. Qattiq fraksiyalar demak kompostirlanadi, qo'shimcha oziq olinadi va o'g'it tayyorlanadi qattiq fraksiyalardan. Suyuq fraksiyalar esa agar biologik, fizik va kimyoviy usulda zararsizlantirib, biror maqsadda texnik ehtiyoj uchun yoki sug'orishga ishlatiladi. Aralashtirish go'ng qabul qiladigan yoki go'ng saqlanadigan inshootlarda bajariladi. Suyuq go'nglar aralashtirish natijasida bir xil ko'rinishga keltiriladi. Bunday usul oqova suvlarni transportga o'tish uchun qulay, demak biz mana shu suyuq go'nglarni bir xil holatga keltirsak, transportga o'tish qulay holatga keladi. Yoki ularni biz quvurlar bilan olib ketishga va yerga oziq moddadan bir xil bo'lib berish uchun qulay sharoitga keltiriladi. Suyuq go'nglarni fraksiyalarga bo'lib ishlatishni fraksiyalarga bo'lmay ishlatishdan farqi, suyuq fraksiyalarni, demak suyuq holatga keltirgan o'sha suyuq go'nglarni quvurlarda uzoq masofaga yuborish mumkin. Har xil sug'orish texnikalarida qo'llanilishi mumkinligi, shuning uchun muallaq suzib yuruvchi moddalarni sekin holatga tushiradi. Suyuq go'nglar fraksiyalarga ikki xil usul bilan, ya'ni tabiiy suniy yo'l bilan bo'linadi. Suyuq go'nglarni tabiiy yo'l bilan qattiq va suyuq fraksiyalarga bo'lishda asosan yig'uvchi tindirgichlar ko'p qo'llanadi. Bu tindirgichlar 2 va 2,5 metr chuqurlikda bo'lgan betonlangan to'g'ri burchakli katlovan ko'rinishida bo'ladi. Katlovan tagida asbestos sement drenaj quvurlari yotqiziladi. Usti esa katta qum yoki maydalangan va maydalanmagan toshlar bilan to'ldiriladi. Bitta tindirgichning hajmi taxminan 4,5-5 ming kub mana shu suyuq go'ngni o'ziga qabul qiladi. Suyuq go'ngni ajratish va ishlatish jarayonini to'xtovsiz
işlerin tamamlaş için iki ve ondan ortak köp yoğuşu tindirgiçler kuruladı. Bitti tindirgiç tölgünce kadar olduğunki tindirilgen tindirgiçte tabi acatış sodur böyledi. Demek gündeki muallak zürücü modeller çöke, yani çöke de katlı fraksiyon usulüydü. Suyuk fraksiyon ise eğer, uşağı gündeki suyuk kısmı ise eğer, katlı van takıdaki drenaj kurular orkalı yoğuç tindirgiçlerge, yok ki biyologik hafızadaki taşınadı. O yerden ise eğer, uşağı biyologik hafızadan yok tindirgiçte, manaş suyuk fraksiyonlar soğuruş tarmağı gel, makılınadı birler. Bitta yoğuş tindirgiç bir tahminen yok ki bir yarım oyda suyuk günge tüyledi. Yoğuş tindirgiçte çökmelerinin kalınlığı tahminen bir yarım yok ki 1,8 metrge yetken de suyuk günge boşka tindirgiçke ütkesiledi. Ve drenaj tarmaklarının zadvişkesi uçiledi. Şu davr içide tindirgiçte tabii biyologik tozlaş rüyü biledi. Demek bana şu suyuk gün bunlar zararlanadı. Bu tindirilgen oqova suvlar sug'orishga yuboriladi. Kerak bo'lganda gün yuvuvchi ham nima qilinar ekan ishlatiladi. Gün yuvishdan ishlatilishi mumkin mana shu zararlantirilgan oqova suvlar. Bir yuvuvchi tindirgichning to'liq sikldagi ishi 6 oy nima qilish mumkinga davomda bajariladi. Suyuq günglerden suni yo'l bilan suyuq va quyuq fraksiyalarga ajratish mexanik usulda qo'llaniladi. Bular ya'ni suni usulda deyapti. Bularga nimalar kiradi? Sentrifuga, vibrogroxot, dinamik filtr, elak va boshqalar. Mana shu suni usulda, ya'ni mexanik usulda suyuq günglar tezroq, intensiv ravishda mana shu suyuq va quyuq fraksiyalarga to'xtovsiz ravishda texnologik oqimlar, demak, to'xtovsiz holatda nima qilinadigan bajarilgan. Bu asosan bizda bu cho'chqachilik kompleksi uncha rivojlanmagan, lekin bular asosan mana shu kompleks cho'chqachilik chorvachiligida ko'proq qo'llanar ekan. Shuning uchun bugunglarni avval molxonalarda joylashgan karantin idishlarida 4-8 sutka ushlab turilishi, keyin esa ularga ishlov berish zarur. Demak, mana shu quyuq va suyuq gunglarni ajratishdan oldin biz nima qilayotganimiz? Karantinda saqlayotganimiz shu karantin idishlari. Hozirgi sharoitda suyuq gunglarni quyidagi usul bilan tozalash va zararsizlantirish mumkin. Demak, mana shu chorvachilikdan ajratib olingan suyuq holatdagi gunglar biologik, kimyoviy va fizik usulda zararsizlanadi. Demak, mana bu yerda sxemada ham ko'rishimiz mumkin. Suyuq gunglarni tozalash va zararsizlantirish usullari bular biologik, fizik, kimyoviy. Biz asosan kanalizatsiya va oqova suvlarini tozalash fanida ko'proq tabiiy va mana shu biologik tozalash usulini ko'ramiz. Biologik nimasi ham ikki xil usulga bo'linar ekan. Tabiiy biologik, suni holatdagi biologik. Tabiiy tozalash ijodlarga bular tindirgichlar, biologik havza, lagunlar, tuproqlar va komposterlar. O'zi biz har birtasiga alohida to'xtalib o'tamiz qisqacha. Suni biologik tozalash ijodlarga aerotenka, oksidlash zovuri, metan tenka va likon qurilmasi kiradi. Endi biz O'zbekistonda mana shu suyuq gunglarning fizik kimyoviy usullari to'liq ko'rilmaydi, chunki bular bizga juda ham qimmatga tushadi. Fizikka bular issiqlik, ionli, elektrogidravlik usullarga bo'linadi. Kimyoviy tozalash esa xlorlash, ozonlash usullari orqali mana shu oqova suvlar tozalanadi, suyuq gunglar tozalanadi yoki zararsizlanadi. Bu juda ham qimmat bo'lgan uchun bu usullar O'zbekistonda qo'llanilmaydi. Suyuq fraksiyalarni biologik usulda tozalash va zararsizlantirish yuqorida aytganimdek tabiiy va suniyga bo'linadi. Tabiiy usullarga nimalar kiradi? Bularga dala yoki fermerlarda go'ng yuguvchi inshootlar, tindirgichlar, to'plagichlar,
Kengisi biologik havuz, kengisi lagun, kengisi tuproq va komposterlash. Hattasiga alohida-alohida to'xtalib o'tamiz, qisqa-qisqa. Demak, tindirgich, to'plagich. Suyuq go'nglarni uzoq ushlab turish natijasida mana shu tindirgichda suyuq fraksiyalar dala yoki fermentlardagi to'plagichlarda, ya'ni tindirgichlarda yozda 4 oy, qishda 8 oy ushlab turish natijasida suyuq fraksiyalar tarkibidagi organik moddalar mineralizatsiya holatiga o'tadi, ya'ni zararsizlantiriladi. Bu eng sodda va oddiy ishlatsa bo'ladigan tozalash va zararsizlantirish usuli hisoblanadi. Mana shu oqova suvlarni zararsizlantirish keng usuli bu biologik havza. Bu havzalarda suyuq fraksiyalarni tozalash tabiiy oqimning biokimyoviy jarayoni ro'y beradi. Biologik havzalarda oqova suvlarni organik moddalardan tozalashini, tezlatishini, yashil o'simliklarni umumiy o'sishida kislorod chiqishi natijasida hisoblanadi, ro'y beradi. Demak, kislorod yordamida mana shu suyuq go'nglar tarkibidagi organik moddalar zararsiz holatga keladi. Demak, keyingi usuli bu suyuq go'nglar zararsizlantirish usuli tuproq yordamida. O'sha esenga yoki chet ellik olimlarning ko'p yillik tajribalar shuni ko'rsatadiki, suv havzalarini iflosliklardan saqlashda va suyuq go'nglardagi bor organik oziqa moddalarini oqilona, oddiy va mumkin bo'lgan yo'l bilan tozalashning usuli bu tuproq, ya'ni yer orqali tozalashdir. Demak, bu jarayon kimyoviy moddalar va mikroorganizmlar suv resurslariga va yerosti suvlariga tushishini oldini oladi. Bu usul tuproqning filtrlash xususiyatiga asoslangan. Qishloq xo'jaligi ekinlarni o'stirishda faqat ekin maydonida ishlatiladi, filtrlash maydoni esa agar oqova suvlarni tozalash uchun ishlatiladi. Demak, mana shu ekin maydoniga biz oqova suyuq go'nglarni qishloq o'sha chorvachilikda ajratilgan suyuq go'nglarni biz sug'orish maqsadida va undan tashqari mana shu tuproq orqali go'ng sifatida ham ishlatishimiz mumkin ekan. Filtrlash maydonida esa agar mana shu oqova suvi faqat nima qilinadi? Zararsizlantiriladi. Komposterlash usulida esa agar biz o'sha chorva mollar tagiga torf va qirindi yoki boshqa narsa solinadi, to'shaladi. So'ng bir haftadan keyin biz o'sha chorva mollar tagidan bir haftada 2 marta uyg'itlar yig'ilib, taxlanib, o'tishga tabiiy sharoitda quritiladi va go'ng sifatida nima qilishimiz mumkin ekan? Ishlatishimiz mumkin ekan. Suyuq go'nglarni sun'iy biologik usulda tozalash va zararsizlantirishga quyidagi inshootlar kiradi. Bular qaysilar? Aerotenka, oksidlar zovuri, likom qurilmalarida sodir bo'ladi. Aerotenka kommunal xo'jalikdan chiqadigan oqova suvlarni biologik tozalashda bizda batafsil ko'rib maqlangan o'tilgan. Kimyoviy usul bunda suyuq go'nglar kimyoviy moddalar bilan zararsizlantiriladi va dezinfeksiya qilinadi. Asosan infeksion kasalliklar mikroblarda xlor yordamida nima qilinadigan zararsizlantiriladi. Suyuq go'nglarni uch xil yo'l bilan ishlatish mumkin. Demak, mana shu zararsizlantirilgandan keyin mana shu suyuq go'ng, chorvachilikdan chiqqan suyuq go'ng sug'orishda ishlatish mumkin, oziq olishda va gaz olishda. Suyuq go'nglar fraksiyalarga bo'lingandan so'ng alohida quyuq fraksiyalar, demak o'sha quyuq qismi uyg'ot sifatida sug'orishda, suyuq fraksiyalar esa agar mana shu ajratib olgandan keyin toza ariq suv va yoki kollektor zovur va tozalangan oqova suv bilan aralashtirib sug'orishga ishlatiladi. Agarda biz mana shu suyuq fraksiyalar toza suv bilan aralashtirilmasdan ishlatsak, ekinlar kuyib ketishi mumkin. Chunki ularning tarkibida azot,
fosfor, kalning qiymatlari nimada juda ham mana shu suyak suyuk fraksiyalar tarkibida juda ham ko'p. Demak, mana bu slaydda bugungi mavzu bo'yicha bizga uyda sizlar bilan mavzu bo'yicha tayyorlanishingizda qo'l keladigan mana shu asosiy darslik va o'quv qo'llanma ro'yxati ko'rsatilgan. Demak, hurmatli tinglovchilar, shuning bilan bugungi mavzumiz yakunlandi. E'tiboringiz uchun katta rahmat.